Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ala rasulina Muhammedinil amin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumme la ilme lana illa ma 'allamtana innaka antel alimul hakim. Allahumme la fahme lana illa ma fahhamtana innaka antel cevadul kerim. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hop, bugünkü inşallah sohbetimiz dolzarp mavzular doğrusu erkin sohbetler. O'zi bu malaka oshirish ma'nosida ulamolarni yig'ib umumiy maslahatlar va mavjud potensialdan to'g'ri foydalanish ma'nosida maslahatlar uchun yig'ilgan sohbetler bular. Bu yerda o'tirgan odam bu yerdagilardan ustun degan gap yo'q. Aksar ustozlarimiz bor bu joyda. Hozirgi kundagi eng peshqadam ulamolarimizni yig'ib suhbatlashish va bundan to'g'ri natijalar, xulosalar va bo'layotgan hodisalarda ahli sunna va jamoani vaznini ko'rsatish. Har zamon, har davrda ahli sunna va jamoa avval jim turgan. Maydonga boshqa jamoalar chiqib, turli nayranglarni, xilalarni qilib maydonda tashvish tug'dirganda, keyin ahli sunna chiqib, ularni joy-joyiga o'tkizgan. Ya'ni ularga haddini bildirgan. O'zi ahli sunna va jamoa istilohi dastlab sahobalar davrida yo'q. Nimaga yo'q? Chunki ahli sunna va jamoaga muxolif yo'q. Nabi sallallohu alayhi va sallam sunnat egasi. Qur'on manbasi. U zot orqali din kelyapti, ixtilof bo'lib qolsa payg'ambar alayhi salatu vasallam yechiyaptilar. Ha, ixtilof bormi? Bor. Ixtilof yo'q deb bo'lmaydi. Qur'oni Karim aytibdi. Ha? Va la yazaluna yaxtalifun deyapti. Hatto fa bizalika xalaqahum dedi. Endi fa bizalikani ulamolar o'sha ishorani ixtilofga qilmaydi. Rahmatga aytishadi va ixtilof sababidan kelib chiqadigan Alloh rahmatiga olgan odamlarni mana shu ixtiloflar bo'ladi-yu, to'g'ri yo'lni topadigan odamlar borligi uchun yaratdi Alloh taolo. Dastlab yaratilishlik hikmatida shu bor. Alloh taolo farishtalarga odam yarataman deganda, farishtalar nima deganida, yer yuzida qon to'kadiganini yaratasanmi deganda, sizlar bilmaysizlar deganida. O'sha bilmaysizlar degani qon to'kadiganlardan tashqari, ixtilofga tushadiganlardan tashqari, islomni qabul qilmaydiganlardan tashqari, islomni qabul qiladigan, qon to'kmaydigan, adolat tarqatadiganlar ham bo'ladi. O'shalar uchun yaratdi Alloh taolo. Fa bizalika xalaqahum shu. Tafsirlar ichida bittasi shu. İxtilof bormi? Bor. Bo'lganmidi? Bo'lgan. İxtilofni sababi nima desa, turli fikrlilik. Hozir shu joyda 20 ta odam o'tirgan bo'lsak, 20 ta mavqifni, pozitsiyani egallab turibmiz. Bittamiz bo'lmasak, o'rnimiz bo'sh bo'ladi. O'sha pozitsiyani egallaganimiz uchun shu pozitsiyaga javob beramiz. Mandan, mandagi xususiyat talab qilinsa, eyvalloh. Mandagi yo'q xususiyat talab qilinsa, men uni zimmamga ola olmayman. Kambag'al bo'lsam, mendan zakot ber demaydi shariat. To'g'rimi? Ayoldan erkakni xususiyatlari talab qilinmaydi. Yosh boladan kattani talab qilinmaydi. Keksani shayxi foniydan bu yosh yigitni talab qilinmaydi. Turlilik islomni bor tabiatdagi qabuliyati. Boshqa tizimlar odamlarni bir xil qilishlikka harakat qiladi. Hamma bir xil qolibda bo'lsa, mana SSRni ko'pchilik biladi bu joyda. Bir xil qora kostyum, qora shim, oq ko'ylak bir xil qilishga harakat qildi. Yo'q, bu tabiatga zid bu. Bir xil bo'lmaydi. Ixtilof, ixtilof bo'ladi. Turli fikrlilik bo'ladi. Sahobalar orasida ixtilof bo'ldimi? Bo'ldi. Va ixtiloflarning yechimlari eshitilganda o'zaro adovatlashmadi. Ijtihodiy masala bo'lganligi uchun. Bu kishi bunday tushundi, bu kishi bunday tushundi. Va ikkalasini payg'ambar alayhi salatu vasallam ma'qulladilar. Hatto ba'zida maqtadilar ham ixtilof qilgan odamni.
O'sha Abu Davud, İmam Termiziylar qilgan rivoyatda ikki odam safarga chiqdi. Safarda peshin vaqti bo'ldi, suv yo'q. Tayammum bilan namoz o'qishdi ikkalalari. Keyin hali asr kirmasdan suv topildi. Suvga qodir bo'lganligi uchun tahorat qildi bittalari, qaytadan peshinni o'qib oldi. Haligi odam o'qimadi. Shunda payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallamdan so'ralganda bu gap aytdilarki, sen ruxsatga ergashibsan, seniki joiz, sen ikki marta ajr olsan deganlar. Qayta o'qiganda. Bu ixtilofni mavjudligini tan olish. Mana shu masalalar u haligi turli matnni o'zidan turli xil qarash keyingi ummatning birlashishligiga sabab bo'lgan mazhablarga asos bo'ldi. To'g'rimi? Mazhablar bo'lmagan deydi. Faras qiling. Mazhablar chiqmagan deydi. Qur'on sunnat oldimizda turibdi. Hozirga da'vo qilayotganlarga agar yo'l bersak, nima bo'lmaydi? Nimalar bo'lib ketmaydi? Qur'ondan xohlagan narsani chiqarib beraman men. Na'udhu billah. Nafsimga moslab Qur'ondan namozni joiz emasligini chiqarib beraman. To'g'rimi? Vala taqrabus salata deyman. Namozga yaqinlashmanglar. Qur'on aytibdi buni. Va antum sukaroni o'qimayman. Yana boshqa joyda buni quvvatlash uchun favaylulil musallin deyman. Davomini o'qimayman. Nima bo'ladi? Qur'ondan xohlagan o'zining nafsiga xohlagan ma'noni chiqarishi boshlaydi. Natija nima bo'ladi? Din qolmaydi. Din 50 yilga bormasdan tugaydi. Agar uni asoslarini qo'yilmasa. Qur'on, sunnat, Rasululloh borlik borliklarida asosga ega edi. Borlarni so'ralardi. Wala urduhu ila rasul. Rasulga borlardi. Agar rasulga qaytib olib kelganlarida edi, bir narsani eshitib olib, uni tarqatavermasdan, gapiravermasdan, Qur'onni eshitib olib, oyatni, hadisni o'qib olib, shunaqa ekan deya vermasdan, wala urduhu ila rasul. Rasulga agar qaytarganlari deydi va ila ulil amri minhum o'zlaridan bo'lgan ulul amrlarga qaytarganlari deydi la alimahul ladina yastambitunahu minhum ilmga aloqador ya'ni bu joydagi ulul amrdan murod ulamolar payg'ambar alayhi salatu vasallam tiriklik paytlarida manba rasululloh edi ixtilof qilganlarni ixtiloflarini tasdiqlab beruvchi Rasululloh edi. Bittasi aytayapti menga, biz shaytondan ham haqqini olaveramiz deyapti. Qanaqa qilib shaytondan haqq olasan? Ha, Rasululloh Abu Hurayra shaytondan olgan-ku deyapti. Xurmo hadisi bor-a? To'xtasan, uni o'zidan o'zi shaytondan olib ketmadi. Kelib Rasulullohdan so'radi, tasdiqladilar, Rasulullohning gapini oldi u. Shaytondan olmaydi u. Sen to'g'ri hozir shaytondan ham olaverasan, shuning uchun shayton bo'lib yuribsan hozir. Biz shaytondan olmaymiz biz. Biz Rasulullohdan olamiz. Yoki Rasulullohning merosxo'rlari tasdiqlagan manbadan olamiz. Bo'ldi. Bizni sanadimiz bor. Sanad bizni qutqaradi. Keling. Sanad bizni qutqaradi. Bizni ulamolarimiz bor. Ummat ulamolarga murojaat qildi. Sahobalar payg'ambar alayhi salatu vasallam tirikliklarida u zotga kelishdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni ko'rish ehtimoli bo'lmagan odamlardan bittasi Muoz ibn Jabalni Yamanga jo'natayotganlarida qaytib kelsang meni ko'rmaysan deganlar. Bilgan Muoz, qaytib kelsam Rasulullohni ko'ramayman degan. Ketayotganda aytganlar, nima bilan hukm qilasan? Qur'on bilan degan. Topolmasang sunnat bilan. Topolmasang deganda ajtahidu wala alu degan. Ijtihod qilaman degan. Fikrim bilan Qur'on va sunnatga ko'ra ijtihod qilaman. Tasdiqlaganlar. Hamda aytganlar. Allohning rasulini shunaqa zot bilan qilgan uchun Allohga hamd bo'lsin. Bu tasdiq bu. Islom ummatiga motivatsiya ya'ni turtki, turg'izish o'rnidan. Vala aludan murod ham shu. Ya'ni men ahli sunna val jamoamanmi hech qachon qo'rqmasligim kerak. Haqmi? Qo'rqmaslik kerak. Ya'ni bo'sh kelmaslik kerak. Bo'sh kelsangiz maydon darrov maydon egasiz emas, darrov egallashyapti. Ega chiqishyapti va o'zlaridagini haq deyshyapti. Sahobalar davrida sahobalarning tabaqalari bor, katta sahobalar bor, kichkina sahobalar bor. Sahobalarning o'rtasida ham katta sahobalarning oldida kichkina sahobalar odob saqlashgan.
Bazı narsalarını bilgeni bilseyem indemeyen. Adab, ahlak, doğrusu da hazır bazı adamlar bir de adli gendik muamele kılar da. Yok, ilimde adab birinci orunda. Yani peşini, peş kademini, ustazını hürmet kılış. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir darakt var, kışın yazın bir kıl turadı, muminge okşaydı, değil mi degenleri de sahabalar bilmedi. Şimdi özlere ettiler, hurma dediler. Abdullah ibn Umar ettiler ki, Hazreti Umar ki, ben biliyordum, hicalet kıldım dedi. Kattalarını aldı diye yapırışlık ki, şu, talim şu. Nekin Umar ettikler, ettikeninde ben geldim, ben zor bulardı degenler. O da fakirlenerken de oğuldan. Lekin adab, katta sahabanı aldı cim turuşluk, adab. Ayşe anamız Zübeyir ibn Avvam, Talha ibn Ubeydullah radıyallahu anhum ecma'iller bilen birge Medine'de Ali'ye hilafatke bayat verilgende Medine'den Mekke'ye çıkıp gittiler. Çıkıp gitti yetkerleri de Ayşe anamızını Zübeyir kundurgen. Keteylik bitten sizge zarar yetkizleşir degen. Fitneçiler turptu da Medine'de. Şunda Hafsa'ya mir geçken. Hafsa binti Umar. Bana baraman degen de İbni Umar tokta degen de. İbn Umar, Abdullah İbn Umar onu akası. 30 geldiler. Keyin Ayşe anamız kettiler, kayıtıp gelişlikte Medine'ye kırmadılar. Yemen'e Basra'ya baramız değişti. Yolda Kaka İbn Amr onu tostu ularını. Cemal hadisesi yüzeye geldi. Cemal'den keyin Ayşe anamız Medine'ye geldiler ve afsus kıldılar. Umrum mobeyni de şunu afsusunu kıldım dediler. Anlaşmasam bularken. Deb o'tdilar. Shunda Abdullah ibn Umar'ı chaqirib aytganlar. Nimaga meni ham to'xta demading deganlar. Hafsani to'xta deding, qoldi. Menga ham bir og'iz to'xtang desang qolardim deganda Zubayrdan hijolat qildim degan. Zubayr sizni o'sha gapiga ko'ndirib bo'lgan ekan. Qana qilib uni aytdim. Ana bu odob bu. O'zi juda katta alloma zamonasida Hazrati ibn Umar radhiyallohu anhu katta zot bu o'zining zamonasida. İbn Abbas radıyallahu anhuma juda katta kişi. Hatta İbn Abbas radıyallahu anhumanı şagirdlere aytarken Abdullah İbn Abbas afzal mı yani ilimde? Umar mı dese Abdullah İbn Abbas deyişerken. Yani şagird ustazını maqtaydı da. Nima gel dese sababı var deyişerken. Çünkü Umar paytida Umar'ga o'xshaganlar ko'p edi. Atrafıda Umar'dan kim bulmagan zatlar var dedi. Lekin Abdullah'ın atrafıda unga o'xshagan yok. Değişken. Bu adab, bu ahlak ixtiloflarda o'zaro uquvvatga ta'sir qilmagan. Uquvvatga ta'sir qilmagan. O'zlari ergashayotgan ijtihodning tepasiga hujum qilishmagan ular. To'g'ri qabul qilishgan, siz bunday tikildingiz, biz bunday tikildik degan. Davomli davom ketgan. Lekin keyinchalik ilk ixtilof, ixtilofning ilk yangi versiyoni, yangi varianti xavorijlar tomonidan maydonga qo'yildi. Xavorijlar amal bo'yicha odamni kofir deyish boshlashdi. Tahkim voqasida Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni ochiqdan-ochiq kufrda ayblashdi. Kofirsan deyishdi. Va buni sistematik ravishda amalga oshirishdi. Sistematik to'xtagani yo'q. To'xtatish iloji bo'lgani yo'q. Rosa harakat qilganlar. Fitna davrida Abdullah ibn Habbob ibn Arat radhiyallohu anhu'dan rivoyat bu hadis. Tabaroniyda kelgan. Fitna davrida o'tirgan turgandan afzal, turgan yurgandan afzal, yurgan yugurgandan afzal degan hadis. Shu hadisni ommaga tegishlimi, hammaga tegishlimi desa ulamolar hammaga tegishli emas bu. Ommaga tegishli bu. Omma fitna paytida jim turish kerak, aralashmaslik kerak. Asosiy ish egalari masalani fitna emasligini aytish kerak. Chiqish kerak, xoslar chiqish kerak. Bo'lmasa, hamma jim turaversa, fitnakashlarga maydon bo'shab qoladi. Natija nima bo'ladi? Fitna hammani egallaydi keyin. Fitnaning fitna ekanligini jonini xatarga qo'yib bo'lsa ham haqdor odam aytish kerak, mas'uliyatni zimmaga olish kerak. Omiyman desa Alloh taolo uni yo'qotadi, o'rniga boshqasini keltiradi. Lekin u javob beradi keyin qiyomatda. U javob beradi. Shuning uchun aytish kerak.
fitne kotarılıp gitti. Uşa Cemal'den kin Siffin, Siffin'den kin Tahkim, Tahkim'den kin Harura vakıyası. Ha? Harura'da 6000 tane havariç kop gitti. Bir-birlerine hayacallandırış yaptı. Ular cüde dünyadan zuhat adamlarıydı. Zahhtanmaz. Utte yüzü kurgan adamlarıydı. Ahirat deydigen, karı adamlar, ibadeti insanda lal kaldıradigen derecede insanlarıydı. Lekin şular fikren Ali'ni kafir deyişi yaptı. Harayın da fahamını karayın. Düşünçeni karayın. Tarihteki bu hadiselerden bugünkü adamlarını doğru düşünesiz. Ulamalarını saray müllesi, imamlarını adaşken, ne mi bulsa tağuttu meleği diye atıp diyor. Bu adı değil bu. Ali'ni kafir degen. Şu adamlarını dadaları. Korkmayan ona. Ne fakat kılıç bilen urgan ahire gelir. Mavzunu ciddiliğini korgan Hazreti Ali. Özü Hazreti Osman radıyallahu anh'unu katillerini, kasasını alış meselesi kop gidiyordu. Halifenin vazifesi. Onu alışlık ki imkan tuğulmayabdi. Orkasından havarişler çıkıp Hazreti Ali'nin küfürde evleşiyordu. Küfür hadisesi yüzüge çıktı. Amal bilen kafir deyiş başlaştı. Bid'at-ı da. İhtilaf mıydı? İhtilaf. Lekin kanaka ihtilafıdı bu. Samimi bulmagan siyasi zahar koşulgan ihtilafıdı. Samimi iştihadi ihtilaflarda İslam ümmeti her daim gelişken. Bana şu hadiselerde Ayşe anamız ihtilaf kıldılar mı? İhtilaf kıldılar. Zübeyir ibn Avvam, Talha ibn Ubeydullahlar ihtilaf kıldı mı? İhtilaf kılıştı. Lekin kelip düşündürülgen de değişti? Eyvallah başımız üstüge değişti. Sulh kılamız değişti. Fakat keçkorun sabaiylerinin o zara iki tamamını öldürüş sebepli cencel bop gitti. Ular sahabeler birbirini öldürmedi ucaydı. Düşman barıdı içkeride. Müslümanlarını cencel kıldırışlık için tayarlangan mahsus agentler barıdı. Lekin Ayşe anamız ne dediler? Afsus dediler. Hata iştihat tan aldım dediler. Doğru mu? Muaviye radıyallahu anhu Siffin'de Ali radıyallahu anhu'ge muhalif buldular. İhtilaf. İhtilaf. Bu ihtilaf kan tokuşka vardı. 70 bin adam öldü şimdi. Bana şu ihtilaftı. Lekin kan tokuşluğuna sebep siyasi zahar vardı içi de. Muaviye radıyallahu anhu'dan sorarsanız o kişi iştihat kıganıdı. Muaviye radıyallahu anhu'ge yitip girgen hadis haberlerge göre sanat cihatıdan uzları iştiken haberlerge göre o kişinin mevkifleri iştihadiydi. Doğru, na doğru, özlerinin doğru degendiler. İçtihat ne miydi? Osman radıyallahu anh'unin kanını talep kılıçlikke hakkım var. Birinci içtihat. Osman radıyallahu anh'unin emeksini oğlum hemen. Osman'ın kanını hilafattan talep kılıçlikke hakkım var. Bu bir. Osman'ı kim anakasını yeçedi? Hilafat kimini yeçişke hareket kıladı? Münafık cemaatler. Hadis var bu. Belki Muaviye'nin özleri rivayet kıladı. Bir cahide eşik takkıladı. E'izin lehu ve beşşirhu bil cennet dediler. Eşikini açsam Ebu Bekir Sindik. Yine takkıladı. E'izin lehu ve beşşirhu bil cennet. Açsam Hazreti Umar. Yine takkıladı. E'izin lehu ve beşşirhu bil cennet dediler de toktayıp kalıp. Lekin bunge cüdekette musibet bilen boladı hayat dediler. Kin özüge ettiler. Seni dediler. Bir gün keledi. Münafık cemaat dediler. Münafık cemaat Allah kiydirgen kimini yetişini haklaydı. Geçmedi geldiler. Hılaf attı. Geçmedi dediler. Nime bu seyem geçmedi geldiler. Bunlar meşhur hadisler bunlar. Bunu Muaviye bilediler. Amr ibn As bilediler. Sahabe bunlar. Bunlar bilip düşünüp durdu. Hazreti Ali'ye karşı bugün muhaliflerde de iştihadi mesele var. Ben demek uruku bir yapmam. Keyin cenk oldu, cedel oldu, kan töküldü. Siffin'in 7. günü Ammar ibn Yasir Ali radıyallahu anh'unin askerlerine komandan buldular. Ve çıktılar kollarda bayrak. Ettiler ki bu bayrak bilen 3 mertte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen bir gece katkı gelmem. Bu 4.sü dediler. 4. mertte cenk'e kere yapmam bu bayrak bilen. Bayrak'a kelinler, bayrak'a kelinler dediler. Şimdi bir kişi gelip tak kıtıp kuşunu öldürüp koydu. Ammar ibn Yasir katılı kılındı. Degen avaz tarkadı.
Amr ibn As ranglari oqarib ketdi. Yugurib kirib Muaviyaga aytdilarki, Ammorni qatl qilishdi dedi. Deganda Muaviya titragan. Biz ekan xato dedi. Chunki Ammor ibn Yosirni Madina Munavvarada masjid qurilayotgan paytida taqtuluhu fi'atul baghiya deganlar. Buni bog'i jamoat qatl qiladi deganlar. Amr ibn As radhiyallohu anhu ijtihodlarini to'g'ri ekanligiga harakat qilib sizlardan o'ldirdi Ammorni deganlar. Ammorni deganlar. Lekin pozitsiya nimani bildirgan? Ammor ibn Yosir haqiqatda kim o'ldirganligi mavhu. Ba'zilar aytadi buni Bay'atir Rizvonda qatnashgan sahoba o'ldirgan deydi. Lekin bu sanadi hammasi majhul. Birortasi ishonchli emas. Chunki Bay'atir Rizvondagi odamlarning hammasi jannatiy. Jannatiy odam fi'atul bog'iya munofiqlar jamoasidan bo'lmaydi. Bular matnga zid. Nima bo'lganda ham, xulosa nima? Ammor ibn Yosir Ali tomonda edi. Shu ijtihod ma'lum bo'ldi. Va Ammorning qatl qilinishligidan keyin ertasi kun u yoqda Muaviya bilan Ali Amr ibn As o'rtalarida kelishuv bo'ldiki, sulh qilaylik. Biz xatodamiz deyshti. Ijtihodiy xato samimiy bo'lsa, qaytyapti. Ha? Bo'ldi deyshti. Biz xato qilibmiz, sulh qilaylik. Ertasi kuni Ashtar degan qo'mondon edi boshliq. 8-chi kuni. Endi Ali radhiyallohu anhu ning komandasi, ya'ni askarlari kuchda edi. 45 ming odam bo'lgan Muaviya askarlaridan 45 ming. Oddiy gap emas bu. U anu bombadan tashab portlatadigan o'ldirish emas bu. 100-100 muboraza qilishda bo'ladigan jang. 45 ming Muaviyadan 25 ming Ali ning askarlardan qatl bo'lgan. Mushafni ko'tarib kelishdi, tahkimga kelishdi. Tahkimda qarangda, tahkimda maslahat qilganlar. Nima qilamiz Ali? Mashvaratni chaqirib nima qilamiz deganlarda Ashtar aytgan, menga qo'yib bering, peshingacha olaman degan. Hammasi ish bitti degan. Deganda boshqalardan so'raganlarida o'sha xavorij jamoa, keyinchalik Hazrati Aliga qarshi chiqqan jamoa urushmaymiz, sulh degan. O'zlari taklif qilgan. Urushaylik deganlarida yo'q deyshgan, charchadik deyshgan. Sulh deyshgan. Bo'pti deb ularning gapiga kirib sulhga kelganlar. Keyin sulhda tahkim bo'ldi. Tahkimda hamma hodisani biladi. Xavorijlar keyin ajrab chiqdi 6000 tasi. Muammo maydonda bo'ldimi? Bo'ldi. Fitna bo'ldimi? Bo'ldi. Hamma jim o'tirish kerakmidi? Hadisga ko'ra hamma jim o'tirish kerak edi-da, xoslar jim o'tirmasligi kerak edi. Buni Ali bilgan edilar, Ibn Abbos bilgan edilar. Kelib Aliga aytdilarki, "Men dedilar, borib ularga mavzuni ochaman dedilar." Deganda Ali, "Seni o'ldirib qo'yishsa qo'rqaman" dedi. "Ya menga tegishmaydi." Chiroyli kiyimlarini kiyib bordilar. Qimmatbaho kiyim bilan borganlar. Xavorijlar qimmatbaho kiyimlarni kiymaydigan, dunyoga e'tibor bermaydigan qaylula payti borganlar. Peshinni sal kechiktirib turing, men yetib kelaman deganlarda. Shunaqa odamlar. Qiroat, ibodat, bir ikkitasi qaylula qilib yotibdi. Endi ularni ko'rganda Ibn Abbos lol qolganlar. "Men bunaqasini ko'rmaganman" deganlar. Haligi ilm o'qi desangiz, ilmiga amal qilish kerak deydi-yu, ana amal. Amalni dodo xo'jasini qilishgan ular. Ularni amalini oldida tahqiruna sola takum ma'a salatihim siyamakum ma'a siyamihim yaqra'una al-qur'an la yujawizu hanajirahum. Ha, namozini ko'rsanglar, "Men ham namoz o'qib yurgan ekanman" deysizlar. Ro'zasini ko'rsanglar, "Biz ro'zamikin" deysiz. Qiroat qilishadi, hanajirdan u yoqqa o'tmaydi. Ha, qalbiga bormaydi, tilla o'zida bo'ladi. Asl maqsadga tushunmaydi, mafhum g'alati. Va borganlarida uchta masala, hammamiz bilamiz uni. Nimaga Amirul Mu'mininni o'chirdi Ali? Ibn Abbos aytganlar. Birinchi savollari bo'lgan: "Sen Rasulullohning amakisining o'g'limisan, sen sahobamisan? Kiygan kiyimingni qara. Dunyoga berilib ketibsanmi?" degan.
deganda Allohga qasamki bundan ko'ra qimmatroq kiyimni Rasulullohning ustilarida ko'rganman men. Sunnatga ergashyapman, sanlar men bilan bahslashma bu anoda deganlar. O'sha Hazrati Ali ibn Abbosga ruxsat berayotganlarida ular bilan faqat Qur'onni o'zida bahs qilma deganlar. Sunnat bilan bahs qil deganlar. Chunki Qur'on zuvujuh deganlar. Qur'onda xohlagan ma'noni olib ketishi mumkin. Hali aytganimdek, namozni o'qimaslik uchun ham Qur'ondan bir narsa topsa bo'ladi, agar fikri buzuq bo'lsa. Mas qiluvchi ichimliklarni sababi nuzulini teskarisiga o'qing. İçiş madaniyatini o'rgatgan kitob bo'lib qoladi Qur'on. To'g'rimi? Birinchi ichishlikni taqiqlagan, ha? To'xtaysizlarmi degan. Keyin mayli sal o'qib ichib namozga yaqinlashmay turinglar. Keyin foydasi bilan zarari haqida so'raydilar, foydasi ham bor degan. Sababi nuzul teskarisiga bo'lsa, ichish madaniyatini o'rgatyapti. Asosdan ichib turgan degan bo'lib qoladi. Abu Musa Ash'aridan bo'lsa kerak. Aynan shu haqida hadis bor. Sababi nuzulni teskari o'qilsa harom bo'ladi. Ya'ni harom halol bo'lib qoladi. Bu aslida bundan nozil bo'lgan deganlar va to'g'risi shu. Keyin Ibn Abbos ularga aytdilarki, nima problem, nima muammo dedilar. Aytinglar deganlarida ular birinchisi Allohning hukmini odamlarga topshirib qo'ydi Ali. Deyishdi. Shu bilan kofir bo'ldi deyishdi. Bu birinchisi, ikkinchisi dedilar. İkincisi Amirul Mu'minin'i uçurdu. Muaviye'ye hat yazganları da Amirul Mu'minin'i de hat yazganlar. Bayatdı da. Hatını Muaviye korup etken ki sizi amirliğinizi tan olsak ortada cancel bu mesele. Siz amirmezsiniz ben üçün degen. Uçurin degen uçurgen. Amirini. Eğer Amirul Mu'minin'i özünün ismiden uçurdu mu demek o Amirul Kafirin deyişken. Kulasana karayın. Havariciler. İkincisi bu iki degen. Üçüncüsü ne maddese? Üçüncüsü ne miydi üçüncüsü? Ghanim Ahmed. Ha. Ne miydi Cemal hadisesi de? Ghanim Ahmed'ik. Asr Ahmed'ik. Havarişlerin tabiatını karayın. Mavzu siffinden keyingi tahkim hadisesinden keyingi mavzu orkadaki mavzunu kurtarış yaptı. Bir gapı gapırsaydı başka savaldan kirip sizge cevap vermezlik hareket kılaydı. Tabiat bu. Cemal'de ne gibi bu mene? Bu üçüncüsü dediler. Ve üçüncüsü cevap verdiler. Birincisi, tahkim masalası. İki de ümmetini kanıge adamlarını hakim kılış masalası, Kur'an'da aileni acıraşıp geçişlikten havkısı hakim kılış masalası var. Ve in khiftum şikaku beynahuma feb'athu hakeman min ahlihi ve hakeman min ahliha. İyurida islahan yuvaffiqillahu beynehuma. Adamlarını, aileni ajratib ketishligida adamlarını hakem kılıyıp Allah-u Teala. İhramda turgan adam av kıp koysa, avının narxını belgilashlikda ne miydi? Bir hakem bo'lsin. Ha? Onu narxını belgilab versin deyapti. Bir quyonchalik qon qadri yo'q mu İslam ummatini? Bütün ümmetke hakem kılıyordu. Kur'an buna aytıyordu. Degende, yeçildi mi? Degende yeçildi. İkinci mesele, ikinci Amirul Mu'minin'i uçurdu. Ha, Amirul Mu'minin'i uçurdu. Sulh uçun. Peygamber aleyhissalatu vesselam, Amr ibn Suhayr ibn Amr bilen, Abu Sufyan ibn Harb bilen buluyetken sulhda, Resulullah'ını uçurgendiler. O kağızda uçursa uçurdu gitmez. Uçurdular sulh için. Resulullah'tan afzal mı? Ali. Ali afzal mı? Resulullah mı? Resulullah afzal. Resulullah uçur geldiler. Ne diyorsun sen? Degen de halbuki adamlar birbirine getirmiş başlıyor. İyi deyişken. Delil bırakın ki deyişken de. Kılıç kotarı alıp keyin delil kıdırken de bunlar. İdilip'e barı alıp keyin cihat hakkında kitap okuyan adam yokşen. Aldım bir anda okuma geldi bunlar. Birbirine getirmişken. Üçüncüsü Cemal'deki hadise. Ayşe anamız Kur'an'ın ispatı bile. Ve azvacuhu ummuhatuhu. Aileleri bizim analarımız.
onamızdan, onamızdan asra olamaz mı? Ha deseyler, kafir bulasılar. Yo bizni onamız mas deseyler, yine kafir bulasılar. Kur'an sabit oturup. İkide hatardasılar, ikide batıldasılar. Degende 2000'te adam samimi hata, samimi ihtilaf kıyamadı ular. Ular dalilini, hüccetini kuvvetli diye tövdü. Hüccetini kurganda ergeşip kendi tabi kıyam. 2000'te adam. Lekin 4000'te adamda siyasi zahar vardı. Siyasi zahar ularını makamge, nafsi hayati narsaga tortib turganda ular ergeşmedi. Natija nima bo'ldi? Ular bilan oxiri qonli jang bo'ldi. Ularni hammasini cezasını verdiler. Hadisani her daim aytyapmiz. Yani bunu hamma biladi da canlı muloqotda ham odamlar yana zihinga o'rnashishligi uchun takrorlayapmiz. Tarix, tarix xususiyati bor mavzu. Qachon tarix takrorlanadi? Tarix takarrurdan iborat. Qachon? Agar ibrat olinmasa. Ibrat olsak yangi tarix yozamiz. Yangi davrga o'ta olamiz. Ya'ni o'sha asoslardan kelamiz-da, tarixda qilingan formuladagi xato natijani xato chiqaraveradi. Seni bir muammoga olib kelgan fikr u muammoni yechishga yaramaydi endi. U muammoga o'zi shu fikr olib keldi. Uni yechimi yangi fikr bilan bo'lish kerak. İbrat olish, tarixdan ibrat olishimiz kerak. Ulamolar mana shu masala hodisalarni ichida siyasi urunishlar, iqtidorlar, urushlar, g'animatlar, amirliklar hammasini bir chekkaga surib qo'yishdi-da. O'shalar bilan muomala qilib, o'shalarning ichida yashab, zulmga uchrab bo'lsa-da, dinlari uchun samimiy harakat qilishdi. Va har bitta mujtahidga qarangdi, siyasi ma'noda inqirozga uchragan, ya'ni tazyiqqa uchragan. Tazyiqqa uchragan. Ularni obro'sidan amirlar har doim xavotir qilgan, vaholanki bularga hech qanday amirlikni qizig'i bo'lmagan. Abu Hanifa rahimahullohga siyosiy ma'noda, siyosiy ma'noda taklif qilgan. Qozi bo'ling degan. Qozi bo'lsa oldida turadi. U Zayd ibn Aliga, ya'ni xilofat masalasida yordam bermaydi. Ya'ni ahli baytni amir sifatida ijtihod ma'nosida ko'rgan edi Abu Hanifa. O'zining davridagi amirlarni haqli emas degan edi. Lekin shu zotlarni siyosiy tazyiq ilmdan to'xtatib qo'ygani yo'q. Ilm maydonida jim qilib qo'ygani yo'q. Ibn Abbos fitnalarni ko'ryaptilar-da, borib fitnalar to'g'risida 2000 ta odamni ya'ni g'alaba qilib kelyaptilar. Yutuq bu. 2000 ta odam hayotini, kelajagini, oxiratini yutdi. Qolgan odamlar dunyoni o'zida yo rasvo bo'ldi, oxirati endi Alloh biladi. Aliyni o'ldirgan odam menimcha najot topmaydi. Allohning rahmatiga biz baho bera olmaymiz lekin. O'sha ixtiloflarda İslam ummatining siyosiy jabhasi İslam ummatini tamamıyla yo'q qilib yuborishligi mumkin edi. Ha, undan ortiq qildi o'zi. Lekin İslam bugunga qadar jozibalik, navqiron, kuchli, hamma ishqivoz bo'ladigan din bo'lib yetib kelyapti. Siyosatchilarning ishi bilanmi? Yo'q, ulamolarning ishi bilan. Ulamolar eng og'ir kunda ham turib berishdi. İctihadlarını kılıştı, ilimin aslını ortaya koyuştu. İhtilaflarda her daim meydana çıkıp yapıştı, toktadı işte. Şimdi bütün meydanını raddiye, meydanına eğlendirip koyuştu. Doğru mu? Bunu Hammad biledi. Doğru ya. Lekin, ihtilaf kuzga, bizni nasabımızga, ilmi asaslarımızga hücum kıladigan adamlar varken, ularga karşı ciddi manada cevap verişimiz gerek. Cevap vermeseyiz, meydan ularını koluga ötüp getirdi. Bir joyda gapirdim ben, doim takrorlayapman. Televideniyada shekilli savol berishdi. Ixtiloflarni sababi nima? Nimaga bolalar dedi, qo'liga qurol olib, IŞİD'ga qo'shilib ketyapti, bu yoqqa bu yoqqa chiqib ketyapti. Bunaqa masalalar nimaga? Siyosiy ma'noda bosim bo'lsa ham to'xtamayapti, nimaga? Deganda aytdimki, eng katta omil ko'p turdi omillari. Men kuzatganim
senzura. Asıl ulamalarını tiliga tugun solindi. İmamlarımızı gapirtirilmedi. Ulamalarımızı cim-cim kılındı. Hamma o'zidan xavotir qilib qo'yildi. Duh sindirildi to'g'riroq. En katta yutqizuq şu. To'g'ri gapni aytadigan odamlarning tilini o'chirildi. Noto'g'ri gapni gapiradigan odamlarga katta bozor ochildi. To'g'ri? To'g'ri. Endi o'sha narsani ko'pchilik tushunib yetdi hozir. Mana shu majlislar o'sha masalada yana bir kishi so'radi. Ha, nima nima qilish kerak? Nima berish kerak? Domlalarga nima berish kerak? Dedi, men aytdimki, duh berish kerak. Bo'ldi, domlalarda ilim yetarli. Domlalarga siyosatga aralashmasin. Kecha bittasining gapi chiqibdi, eshitgan bo'lsanglar. Podshoh yer yuzida Allohning soyasi. Kreditni olaveringlar, podshoh aytgandan keyin vojib bo'ladi. Podshohning amri vojib, farzdan keyin turadi. Bular ilmli odamlar emas. Mana shu odamlar o'sha siyosiy senzurani qurbonlari bular. Shariatni, dinni bunaqa sotilmaydi. Mihrobdan turib bunaqa qilinmaydi. Mihrob shaxsiy manfaatlar uchun, siyosiy maqsadlar uchun foydalaniladigan joy emas. Hatto yo'qolgan narsani e'lon qilib bo'lmaydi. Masjidning mihrobida yo'qolgan narsani e'lon qilib bo'lmaydi. Mihrob omonat joy, Rasulullohning joyi sallallohu alayhi vasallam. U merosxo'rlari unga qarasha yarasha muomalada bo'lishimiz kerak bo'ladi. Merosxo'rlikka loyiq bo'lsak, biz talabamizda shu yo'lda Rasulullohni qoldirgan meroslarni orqasidan yurgan odammiz. Qayerda shu gap to'g'risini gapirsa eshitamiz. Men aytayapman hamma o'sha bahs qiladigan odamlarga endi. Men gapga ustalik, baqirib gapirib boshqa odamni o'chirtirib qo'yib, mana men haqman deyishlik tarafdor emasman, Allohdan qo'rqaman. Din hammaniki. Agar o'sha eshitda yurgan yoki hizbi tahrir jamoasida yurganlar, agar Qur'on, sunnat, ulamolarning fahmi bilan hizbi tahrir jamoasining ideologiyasi to'g'ri ekanligini isbotlaysizlar, birinchi men chiqib ergashaman, e'lon qilaman, men hizbi tahrir bo'ldim deyman. Chunki din bu. Sizlar dinni da'vo qilyapsizlar, o'zingizlarni ummat deyapsizlar. Sizlarga qamalsanglar ummat qamalyapti deyapsizlar. Sizlar bitta hizbi tahrirni gapini gapirganda din bu deyapsizlar. Dinligini isbotlaysizlar. Shaxsiy fikr, eyvalloh, shaxsiy fikr bo'lishi mumkin. Chunki ko'chada odamlar qurbaqaga ham sig'inib yuribdi. Uni shaxsiy fikri bo'lishi mumkin. Men uni majburlamayman. Qurbaqa diniga e'tiqod qilar ekan, qilaversin. O'zining ishi u. Men Allohga iymon keltir deyman, qabul qilmasa bo'ldi, soqit ketaveraman. Lekin qurbaqa dini, qurbaqaga iymon keltiraman, bu Qur'onda sobit, hadisda sobit desa, to'xta deyman. Keltirmanga Qur'ondan, sunnatdan. Qayerda bor bu gap? Deyman-da, buni ayta olmagandan keyin demak u shaxsiy fikr bo'lib qoladi, deymas u. Va u samimiy bo'lmaydi, siyosiy zaharlangan odam. O'shani biz ochishimiz kerak. O'rni kelgan paytida ochishimiz kerak. Bizni imomlarimizga xohlagan gapni gapirishlik jur'atini shundan topdi bular. Imomlarga xohlagan gapini gapirish jur'at talab qilardi. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan deyapti. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan. Muhammad Avvoma o'sha Asarul hadisni keltirganlar. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan degan gap gapirishga oson. Lekin uni isboti kerak. Bir kishi deydi, Abu Hanifaga hadis yetib bormagan. Qaysi hadis yetib bormagan? La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitob degan hadis yetib bormagan. Nimaga? Chunki Fatiha surasi bizda farz emas-ku. Ha? Orqada turgan odam o'qimaydi. Ha, mana shu yetib bormagani uchun shunaqa olmagan bu kishi. Desa, bu kishi aytibdilar-ki, Abu Hanifani o'zlari rivoyat qilgan musnadlari bor, hadis to'plamlari bor. Matbu qo'limizda bor. Oching falon betni, ochsa Abu Hanifa o'zlari rivoyat qilgan ekan haligi hadisni. Abu Hanifa rivoyat qilgan hadis Abu Hanifaga yetib bormagan ekan. Mantiqini qarang. Qanday qilib o'zlari rivoyat qilgan hadisga qanday yetib bormagan? O'zi rivoyat, roviy. U gap, demak,
g'urur. Jur'at xolos bu, jur'at. Bu yoqdan Abu Hanifa rahimahullohni asl makonatini ko'rsatadigan odamlar jim turgani uchun xohlagan gapni gapirishyapti. Iloyu sunan yozilgunga qadar Abu Hanifani juda ko'p o'sha jamiyalarda din düşmanı sifatida tushunishgan. Iloyu sunan yozilgandan keyin jim bo'lib qolishdi ular. Nimaga qarshisida asl gap chiqdi. Annukatut tarifa Kavsari rahimahullohni asarlari İbn Abi Shaybaga raddiya. Lekin yumshoq til bilan yozganlar uni. Chunki İbn Abi Shayba biroz yumshoqroq munosabatlarni keltirgan. Ta'nibul Xatib, İmam Kavsari'nin kitoblari. Bu kimga yozilgan? Xatib Bag'dodiyga yozilgan. Unda qattiq gap gapirganlar. Chunki Xatib Bag'dodiydagi rivoyatlar o'ta qattiq va İmam Bag'dodiy o'sha tomonga moyil bo'lgan. İmamlarımızı himoya qilishlik burchimiz axir. Dinimizni himoya qilish bu. Oldingi suhbatda aytdim. Doim keltiryapman shuni zehinga o'rnashlik uchun. Zerikib ketgan odam meni ma'zur ko'radi. Yangi odamlarga bu fikr yetib borish uchun. Bir kishi 15 kishiga xos suhbat qilyapti. Xos suhbatda aytayaptiki, biz dalilga ergashishimiz kerak. Qanaqa dalil? Kitobi sunna. Chiroyli gap, juda chiroyli gapdi. Biz kitobi sunnatga ergashishimiz kerak. 15 kishi kitobi sunnatga ergashyapti. 40 million odam Abu Hanifaga ergashyapti tashqarida. Ular kitobi sunnatga emas, 15 ta odam ashobi kahf bo'lar. 300 yil yashaydigan odamlarga dars beryapti u. Shu biz shunaqamiz. Masalan, mana qullatayn masalasi keldi. Qattandir keldi bu masalada. Qullatayn masalasida İmam Malikning dalillari kuchli, quvvatli. Men bu masalada İmam Malikni rojih ko'raman. İmam Abu Hanifa, İmam Shofi'i, İmam Ahmad ibn Hanbal nima? Marjuh. Bu rojih. Ular zaif. Xo'p. Zakot masalasida, zakotning qiymatini berish masalasida Abu Hanifani rojih ko'raman. Shofi'ilar, Malikiylar, Hanbaliylar marjuh. Ketdi ular. Qon chiqsa tahorat sinmaydi degan masalada İmam Shofi'ini rojih ko'raman. Qolganlarga uchtasi endi nima bo'ldi? Marjuh bo'ldi. Insof bilan ayting, orada sizdan marjuh bo'lasizmi? Orada. Hammani rojih, hammani marjuh qilyapsiz. Hali Hanafilar marjuh bo'lyapti sizga, hali Shofi'ilar, hali Malikiylar, hali Hanbaliylar. Sizdan bir-bir marjuh bo'lib turing orada. Faqat bizi imomlarimiz marjuh bo'laveradimi? Bu masalani biroz espiri ya'ni latoyif tomoni. Endi buni xunuk tomoni bor. Abu Hanifa marjuh, İmam Shofiy ham marjuh, bu imomlar marjuh, Avzoiy marjuh, falonchilar marjuh, marjuh degan masalada masalani eng ko'p istayotgan, xohlayotgan odam islom muxoliflari, kofirlar. Bu din asli yo'q din bu. To'qilgan din bu. Mazhablar hammasi behuda. Oddiy odamni bular o'zlariga iloh qilib olgan. Sunnat inkorchilarning gapi. Bizni imomlarimizni obro'sizlantirish uchun tashqaridan qilingan hujum birortasi g'alaba qozonmadi. Ichkaridan turib o'zimiz aytyapmiz. Bu marjuh, bu marjuh, bu marjuh, men rojihman deyapmiz. Ha, dushman xohlagan ishni qilib beryapmiz axir. Yana quvvatdan gapiryapmiz. 15 ta odam keng bag'irli bo'lamiz deyapti shu suhbatda. Keng bag'ir bo'lamiz, dalilni ergashamiz, dalilni mazasini totamiz. Qanaqa mazasini totasiz? Qanaqa qilib bizni dinimizni zaiflar dini qilib ko'rsatasiz? Qanaqa qilib? Erkin fikrlilikka, masalan, ijtihod doirasiga ega bo'lsa, men bir narsa deyamayman. Lekin javrab degan arabcha kalimani paypoq deb tarjima qilib unga maqsadorsa bo'ladi deydigan odam mujtahid u yoqda tursin, oddiy talaba ham emas bu. Oddiy talaba ham emas, javrobni istilohi bor u. Islom ummatini Qur'ondagi oyatga teng keladigan mutawatir hadisga chekalab turib chiqib turing deyapti-da, javrobga maqsadortish haqida hadislar kelgan. Bu paypoq, javrob paypoq, tortaveraing deyapti. Oyatdagi yuving qayerda qoldi? Mutawatir hadis qayoqda qoldi?
bu hadis zayıf hadis. Bu aytayotgan gap zayıf hadis. Çünkü cavrab istilahı, cavrab istilahı. 90% sahabalar davrida mahsiga işletilgen. Çünkü mahsi istimali, istimali. Ayak kiyimiga işletilgen de ayağını orap duruvchi, xuf. Ayağını orap duruvchi narsani xuf, cavrab ham deyilgen. Çünkü cavrabni bir istilahı da Yemeni cavrab benimce. Cavrab mahsini üstüden kiyilgen. Kumda mahsini üstüden kiyilgen. Üstüden kiyin mahs tortilavergan. Demek onu cavrabning hususiyeti mahsiga tegishli istilohga ait. Ben cavrab hakkında bir makale yazaman desem 15 bet mi 20 bet bo'lib ketdi de. Bitta cavrabni o'ziga. Cavrab yurib og'zimni olib ketdi ki. Yani oddiy emas. Endi bu adam İmam Malik marjuh, Abu Hanife marjuh, bular hammasi marjuh, rojih bizmiz. Cavrab paypoq tortavur deyapti. Ular dalil ergashmayapti. Ular havoga ergashyapti. O'ziga yoqdi shu gap. Yoqqani uchun ergashyapti. Endi kim kafolat beradi bu birodarimizni haqiqatda rojihligiga? Kim qaysi aqli xushi joyida odam dinini noma'lum hali isbotlanmagan bir odamga topshirib qo'yadi? Aqli xushi joyida odam topshirmaydi uni. Bütün başlı sanat, bütün başlı tağdik ulamalar cemaası turgende baranıptan körüp tercüme eytip uşenge köre mana etken adam geri geçmeydi. Baranıptan körüp babını kelte kesektip tercüme kılıç diyor. Doğru mu? Kelte kesektip tercüme kılıçtı. Allah rahmet kılsın. Ziyavudun karakken uşenge tercüme kılıçtı. Bir kişi sonra gene kendine. Keltekesekni yese bora uğradı. Resulullah bana keltekesekni yegeller, degeller. Ben en ötken zatlarımızını hürmetine ornaya koyup yapmam bunu. Lekin amanat sıfatı da dinimizini yani asaslarının himayesi için eğitim yapmam. Çünkü hakikat bizge ustazlarının hürmetinden üstün türedi. Doğru mu? Ustazlarının hürmeti baş üstüge hakikat ondan üstün türedi. Şu ustazlar örgütken bizge şunu. Şeyh aytadılar bizge. Beni hürmet kılışıylarge Allah acir versin de ben hürmet talep adammasman. Lekin hakikat bizden üstün türen derdiler. Hak zahir bulsa agahlantırış ve onu kabul kılıçlıkta hiç bitti ikkilenmezdiler. Bir kişi soru yani kan. Korake kanakı yiyin mi? Kelte keseyini kovur bu dese. Haklen kovuru bir yiyin. Haklen şaşlık kılıp yiyin. Degan ekanlar. Endi bu o'sha dop kalimasini kaltakesak qilib tarjima qilishlikning oqibati bu. Marantdan chiqqan xato bu. Dop umuman boshqa narsa, istilohi bor uni. Ha, dop lug'atda kaltakesak. Kaltakesak turiga kiradi u. U turlar ichida yesa bo'ladigan hayvon. Javrab lug'atda paypoq. Biz hozir ishlatayotgan paypoq. Poy. Poy yopiqdi o'zi. Ayağını yapadigan narsa. O'zi javrabni tagidagi lug'ati ham go'ripo o'zi asli forslardan chiqqan. Go'ripo, go'rab, kavrab bo'lib keyin javrab bo'lgan bu. Go'ripo nima edi? Oyog'ini qabri. Qabri rijil, oyog'ini urab turadigan narsa. Endi shuni tarjimasidan fiqh chiqargan odam Abu Hanifani marjuh desa, yo kulish yo yig'lash bilmaysiz-da. Ana qilib Abu Hanifani marjuh deysiz. Aka, sen lug'at o'rganing hiç yok. Agar shunaqa maqom bo'lsa, men aytaman to'ppa-to'g'ri, endi bu odam. Bu odamda o'sha Kanzul Ummonni yod biladi bu kishi. Va undan tashqari 120 ming sahobani nomma-nom taniydi bu odam. Sahobalar ichida allomalarini tug'ilgan kunidan dunyodan o'tkungacha kunma-kun sanab beradi. Shunaqa bo'lsa gap yo'q. O'shanda ham yangi mazhab qilmaydi. To'rtta mazhab davom etadi, lekin uni o'ziga joiz qilaver. Hanafi kelsa Hanafi aytasan lekin. Sen ijtihodingni qilaver o'zingga. O'zing javob berasan deyiladi. Ana shu ixtiloflarda samimiyat bo'lsa, yuqoridagi suhbatimizning davomi. Samimiyat bo'lsa, to'g'ri gapni eshitsa, qabul qiladi, o'tadi. O'zini ijtihodida qolsa, samimiyat bo'lsa, inshaalloh ajrini oladi, asosiga to'g'ri kelsa. Lekin bid'at asosida ixtilof qilsa, salafga bog'lab beradigan gapi yo'q. Amalni
özü bilen kafir deyiş. Havariciden çıktı. Sahabalarını söküş. Şialardan çıktı. Kadarını inkar kılış. Kadarilerden çıktı. Allah'ki cisim ispat kılış. Mücessimelerden çıktı. Allah'ın sıfatlarını yokka çıkarış. Mutezilelerden çıktı. Bunlar hemmesi noto'g'ri fahm bilen çıktı. Kimidir kafir bo'lib ketdi. Kimidir ahli bid'at bo'lib ketdi. Ahli sunna val jamoa bu o'rinda ortada har doim problemaning yechimi uchun keldi. Har doim boridi-da. Boridi. Lekin sokin davom etayotgandi, bular chiqib hamma g'alayonni qilganda ortadan chiqib hammasini o'rniga o'tkazdi. Oldingi suhbatda gapirdim. Har doim ham buni ta'kidlaymiz. Nimaga kalom ilmiga mana hozir gapiryapti tushunib, odamlarni boshini aylantiryapti. Nimaga endi kalom ilmiga mashg'ul bo'lyaptilar? Kalom ilmini u undoq degan, Imom Shofiy Allohning huzuriga kalom bilan borgandan ko'ra undoq qilib borganing yaxshi. Har xil gap bor, kalomga qarshi juda qattiq tanqid bor. Nimaga kalom ilmiga Maturidiy, Ash'ariylar kirishgan? Debdi. O'rtadan savol beryapti. Go'yoki bular o'zining mujassimalikka tortadigan gaplarini qarshisiga raddiyani xohlamayapti. Chalg'itayapti gap bilan. Ha, kalom ilmi sahobalar davrida yo'q edi. Nimaga? Ehtiyoj yo'q edi. Mujassima chiqib olib Allohga jism isbot qilmagan edi hali. Qanday qilib ularga salaf kalom ilmi bilan javob beradi? Yo'q. Odamlar yo'q. Keyin birinchi mujassima chiqdi. Mujassimalikni o'sha Abdulloh ibn Saba' tarqatgan. Yahudiylikdan tarqatgan. Ular Allohni jism deydi. Osmonda o'tiribdi deydi. Bular fissamo haqidagi gapning qo'zg'alishining sababi shu. Boshlanish nuqta shuddan. Abdulloh ibn Saba' Hazrati Ali'ni iloh dedi. Ha? İloh dedi. Odamlarni bunga targ'ib qildi. Va bu hodisalarning jarayoni kelib-kelib mana shu kalom ilmida katta janjallarga sabab bo'ldi. Qarasangiz, maydonda endi mujassima jamoasi paydo bo'lib qoldi. Nima qilamiz bularga? Desa, mujassimalarga eng ko'p raddiyani kim bergan? Mu'tazila bergan. Chunki mujassimani maydondagi jism Allohga jism isbot qilishlik masalasini aqliy ma'noda inkor qilishlikka haddan tashqari mu'tazila harakat qilgan. Mu'tazilaning hamma dalili mujassimalardan qochish. Nimaga Allohga qo'l isbot qilmaymiz? Qo'lni ta'vil qilamiz. Qo'l isbot qilsak, mujassima bo'lib qolamiz. Nimaga Alloh taoloni fissamo demaymiz? Chunki fissamo desak, makon isbot bo'lib qoladi va mujassima bo'lib qolamiz. Yanzil Robbunani ta'vil qilamiz. Nimaga? Chunki nuzul u. Hamma sifatlarda mujassima qarshisida mu'tazilani ko'rdi. Birinchi. Mu'tazilalar ularga raddiya berdi. Aqlan qanoat hosil qilaroq raddiya berdi. Lekin raddiyada o'sha aql kalom ilmida shu darajada haddan chiqib ketdiki, hatto Allohning o'zi isbot qilgan sifatlarni inkor qilishni boshlashdi. Va bu o'rtaga endi kimni chiqarishligini zarurat tug'dirdi. Maturidiy, Ash'ariylarni chiqardi. Ahli sunna chiqdi keyin. Boshqa yo'l yo'q edi. Endi Imom Malikni oltin qoidalari bor-a? Imom Malik al-istava ma'lum. Yoki g'oyli majhul. O'z sahih sanadi shu. Al-istava g'oyli majhul. G'oyli ma'qul. Val-kayf g'oyli ma'qul. As-su'al anhu bid'a. Bu mana shu gap. Salafning qoidasi. Salaf hamma narsaga Allohni qo'lini isbot qilamiz. Qandayligi g'oyli ma'qul. Ha? Bu haqida savol bid'at. Nuzulni isbot qilamiz, qandayligi g'oyri ma'qul, savol bid'at. Bo'ldi, hammasiga halum va jarran. Gap yo'q. Lekin mujassimalarga bu qanoat hosil qildiradi. Mujassimalarga aytamiz, sen fikring bo'yicha bir narsani isbot qila olma. Aqlingda bir narsa jismni isbot qila olmagin. Qur'onda keldi, shundoq qilgin. Agar isbot qilmoqchi bo'lib qolsang, sen
Ma khatara bi balik wallahu laysa kadhalik qoidasiga amal qil. Qur'oni Karimda laysa kamithlihi shay va huwa as-sami'ul basir. Bunga sen harakat qil. Laysa kamithlihi shay mujassimalarga raddiya. Va huwa as-sami'ul basir mutazilalarga raddiya. Bu oyat ikkalasiga raddiya. Bunda Allohning sifatlarini isbot qilyapti. Bunisida Allohni boshqalarga o'xshatishlikdan tanzih qilyapti. Bundan qutuldik. Lekin mutazila nisbatu kama asbatahullohga qoil emas, moylanmas. Yo'q deyapti, bizga aqlan tushuntirib ber deyapti. Qanaqa qilib Allohga qo'l isbot qilamiz deyapti. Qanaqa qilib Allohni ko'ramiz deyapti. Qanaqa qilib ko'ramiz Allohni? Ha? Qur'onda la tudrikul absar va huwa yudrikul absar ku deyapti. La tudrikul absar va huwa yudrikul absar deyapti. Qur'onning oyatini dalil qilib ko'rsatyapti. Xo'p, Qur'onning oyatini dalil qilyapsan-da. Allohni ko'rsak, ko'rsak qiyomat kunida nima senga ishkol bo'lyapti? Jism bo'lib qoladi. Chunki ko'riladigan narsa jism u deyapti. Idrok qilishimiz uchun biz uni ko'zimiz qamragan chegarada ko'rishimiz kerak ku. Esa Imom Maturidiy aytayaptilarki, mujassimalarga aytishing bo'yicha jism isbot qilmaslik to'g'ri, lekin nimaga Alloh isbot qilganini inkor qilasan? Ha? Qiyomat kuni jannatda Alloh taolo ne'matlarini beradi va ziyada kalimasi bor. O'sha ziyada mutawatir sahobadan. Mutawatir tariqada kelgan Allohning jamoli shu. Jannatdagi hamma ne'matlardan ziyodasi beriladi. Ziyoda jannat jamol. Sobitmi sobit? Tavotir tavotirmi tavotir? Xo'p, nimaga inkor qilyapsan? Jism bo'lib qoladi. Nimaga? Chunki idrok qilsa bo'lmaydi. Ba'zi narsalar bor, ko'ramiz, idrok qilmaymiz. Ana endi aqlga keldi. Salafning oyati hadis kelgan, ya'ni salafdan kelgan dalilga qolamiz. Imom Molikning qoidalari mujassimaga ishladi. Ahli sunnaning asosi bu ham. Salaf kelgasamiz. Lekin Mu'tazila bunga ishlamayapti. Mu'tazila aqlan, menga aql bilan senga savol berdi, menga aql bilan javob ber deyapti. Fahrul Islam Imom Al-Bazdawi aytadilarki, dahriylarga Qur'ondan sunnatdan dalil keltirilmaydi. Dahriyga aqldan keltiriladi. Mu'tazila dahriy emas, Mu'tazila aqliy savol beryapti sizga. Ko'rsak idrok bo'lib qoladi deyapti. Desa Imom Maturidiy aytadilarki, har bitta ko'rganimiz idrok bo'lavermaydi. Ko'ramiz, idrok qilmaymiz. Nimani? Osmonni. Osmonga tikilinchi idrok qila olasizmi? Ha, shaklini idrok qila olmaysiz, qayerdan boshlab qayerda tugaydi, bilmaysiz uni. Lekin ko'ramiz. Kunduzini ko'rib turibmiz, hozir ko'cha kunduzi hozir. Lekin kunduzligini idrok qila olmaymiz, uni biz qamrab ola olmaymiz. Kechasini qamrab ola olmaymiz. Ko'rish boshqa, idrok boshqa. Ana endi Mu'tazilaga nima bilan javob berdi? Mu'tazilaga aql bilan javob berdi. Chunki qarshisida aqlli odam turibdi. Dalillardan keyin o'tib noto'g'ri fahmdan unga aqliy mujodala bo'ldi. Endi nima deb ayblashyapti? Ana kalom ilmi. Yo'q, bu kalom ilmi emas bu. Kalom ilmi bilan hujum qilgan odamga qarshi aperkot udar bu. Bo'ldi, sindi ular. Mu'tazilalarga qarshi, masalan, mujassimalarga qarshi Mu'tazilaning fikridan foydalansa bo'ladi. Lekin Mu'tazilalarga qarshi boshqa fikri yo'q. Topolmaysiz. Salafni fahmiga qolamiz. Yo'q, qala olmaysiz. Mu'tazila maydonga chiqsa, hozir Mu'tazila deyarli yo'q. Mu'tazila maydonga chiqqan paytida xohlagan joyga borib, biz bilan kim bor bahs qiladigan, biz gapimizni isbotlab beramiz deb yurgan. Qur'onni maxluq degan ular. Ha. Imom Zamaxshariy borgan joylarda men Mu'taziliman, nima deysanlar degan. Bormi zo'ring gaplashamiz degan. Qanaqa javob beradi bunga? O'tursin qani. Hozir ilmni u darajada salohiyati yo'q odamlar turgani uchun odamlar siz bilan bizni sal ilmli deb o'ylayapti. Asli ilmlilar o'sha Mu'tazilalar dunyoga kelib hozir atrofimizda yursin. Imom Maturidiysiz qutila olmaymiz. Majbursiz Imom Maturidiyga yalinishga, iltimos menga tushuntiring deyishga. Mu'tazilalar juda kuchli bo'lgan. Masalan, Qur'onni maxluq deyapti. Dalilni qarang. Aytayaptiki,
Kur'an Allah'ın kelamı. Doğru mu? Ha. Allah'ın kelamı ondan acilab çıkıyaptı bizge. Uşan için bunu mahluk diyebimiz. Kelam Allah'ın sıfatı o bizge acilab çıkıyaptı onu mahluk diyebimiz. Huddi rahmet Allah'ın sıfatı mı? Yağmur Allah'ın rahmeti mi? Yağmurunu mahluk diyemiz mi? Mahluk demeyemiz mi? Diyebdi. Görüyorsunuz mu? Kanak cevap verirdi. Ben abgirdim ki göbleşerek için kaysa biri bana. Mutezilik cevap verir almaydı. Eğer İmam Maturidi'ni okumagen bulsam cevap verir almaydı. İmam Maturidi ayırtadılar ki yağmur mahluk. O sudan, melikuleden ibaret. Kur'an kolumuzdaki siyahtan, kağızdan, mushaftan ibaret. Bu mahluk bu. Sen yağmur bilen kitabını misal kılıyorsun. Lekin rahmet Allah'ın zatıda kayın bugün sıfat. O mahluk mas. Kelam Allah'ın zatıda kayın bugün sıfat. O mahluk mas o. Cevabı var bana. Bunun kelamda cevabı var. Demek kelam ilmini mezemmet kılıngan ilim buluşu bilen birge. Lekin kelam ilmi İslam ümmetini kelamiler çıkan peytide kutkargan yegane kural bugün. Kelam ilmini İslam ümmeti öz davrida juda farosat bilan qo'llangan, ishlatgan va g'alabani ko'rsatgan. Bunga hech shak shubha yo'q. Mu'tazilalarga Maturidiylar javob bergan. Ash'ariylar javob bergan. Imom Ash'ari Ali Jubboiy bilan 40 yil yurgan, 40 yil oilasida katta bo'lgan. Mu'tazilalar ichida. Va chiqib turib Mu'tazilalarga qarshi keyin boshlagan. Va ularning davomida Imom Boqulloniyning xizmatlari katta juda ham. Ash'arilarning davomchilari bular. Bizda kim? Abul Mu'in Nasafiy. Tafsiratul Adillarning sohibi. Bular Imom Maturidiyga qilgan xizmatlar bular. Samimiy odamlar bular. Bular dini uchun dunyosini sotmagan odamlar. Yoki dunyosi uchun dinini sotmagan, dini uchun dunyosini qurbon qilib olgan odamlar. Bularni dunyoda qoldirgan narsa shu usul, shu asos. Endi bularga qarshi hujum, bularga qarshi hujum o'sha mu'tazilalikdan tashqari mujassimalik bugungi kunda. Hizbiylar mu'tazilalikni mingdan bir parchasi bugun. Bugun xashaviylar Alloh osmonda mana shu tarafda, mana shu tomonda biz qo'limizni bundan qilyapmizki deyotganlar xashaviylikning tushunchalarini tarqatyapti. Allohga kayfiyat isbot qilishyapti. Oldin kayfiyat isbot qilyapti-da, keyin kayfiyatga kirishmaymiz deyapti. Mashhur bir odam aytibdi arablardan Usmon Xamis deganini. Payg'ambar alayhissalom Mirojga chiqqanlar u. Ha, demak Alloh osmonda. Shu gapni kim gapirgan salafdan? Bu Alloh osmonda degan gapni mana bu gap bilan ta'vil qilyapti. Yana bizga ta'vilni ta'na qilyapti. Biz aytamizki, yo, Alloh osmonda deymiz, ta'vil qilmaymiz. Sen ta'vil qilyapsan, Mirojga Rasululloh osmonga chiqdilar u, ha? Demak, osmonda ekan. 7 qavat osmondan keyin arş, arşdan keyin Alloh. Chegara, jiha, qo'lli ishora, ular hammasi ta'vil bular. Salafda hech kim bu gapni gapirmagan. Gapirmagan. U Imom Muslimning hadisidagi joriya hadisi va asharat ilay kalimasi osmonga ishora qildi. Yoki qolat fissama osmonda dedi kabi Imom Muslimning rivoyati matnan mustarib. Matni mustarib hadisni 5 xil tariqasi bor buni. 5 ta tariqani hammasini yig'ib kelsangiz, aqidaga eng muvofiq hadis Imom Ahmadning musnadida. Qaysi hadis? Atashhadina alla ilaha illalloh. Allah'tan özge ilah yokluğu güvahlık beresen mi? İmanlı şehadet kelimesi halkıladı. Allah'ın kayır deliğini ispatlaş halkı mıydı? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah kayır de degen gepke cevap olarak ayet var mı dese var ayet. Kur'an'ın hemen ayetlerini ap gelip yıkıp gelseyiz Allah kayır de degen savalgı Allah'ta olan mekanını inkar kılıp cevap vergen. Mesafeni inkar kılıp cevap vergen. Kaysa ayet? Dua ayet. Yo, Bakara surasida inni qarib. Ha, va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'vata da'i iza da'an. Mana shu oyat o'sha tafsirida Tabariyni oching, birinchi rivoyati. Tabariyni bilasizlar-a? Birinchi
rivoyatlarni keltiradi, keyin keltirib, eng oxirida eng kuchligini keltiradi. Eng birinchi sabab sahobalardan ba'zilari kelib Rasulullohdan ayna Alloh deb so'radi. Alloh qayerda deb so'radi. So'raganda mana shu oyat nozil bo'ldi. Agar o'rnimidi, o'rniydi. Fissamo degan gap bular aytayotganini singari urg'u beradigan darajada bo'lganda edi. Ayna Alloh kalimasiga va iza sa'alaka ibadi anni fa inni fissama bo'lardi. Fa inni fissama bo'lardi. O'rniydi. Sahobalar kelib so'radi deyapti Tabari rivoyi. Nima dedi? Fa inni qorib dedi. Qurbat ma'nosini aytdi. Men yaqinman va nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid dedi. Juda yaqinman dedi. Juda yaqinman. Ikkita bo'lsang, uchinching menman dedi. To'rtta bo'lsang, beshinching menman dedi. Alloh subhanahu va taoloning yaqinlik masalasi ibodatga bog'liq. Fiqhul Akbarda Abu Hanifa rahimahulloh Allohga yaqinlikni nima deb ta'riflagan? Allohga yaqinlik ibodat bilan degan. Qurbonlik nima bilan? Qo'yni so'yamiz. Qoni yerga oqadi, go'shtini o'zimiz yeymiz. Bizdan Allohga nima e'tiboradi? Taqvo e'tiboradi. Bizga o'sha Allohga bo'lgan ya'ni taqvoimiz e'tiboradi. La yanallohu luhumha va la dima'uha, lekin yanaluhu taqvo minkum. To'g'rimi? To'g'ri. Demak, Allohga makon isbot qilayotganligi uchun biz aytyapmiz, "Oy, sen makon isbot bo'lyapti gapingda." Makon Allohga isbot qilma deyapmiz. Bu bilan ular nima deyapti? Salafni kim aytgan Alloh makon deb? Hech kim aytmagan. Nimaga? Chunki senga o'xshagan makon isbot qilgan bo'lmagan u paytda. Makonni isbot qilgan odam maydonga chiqqani uchun aytilgan. Alloh taologa makon isbot qilib bo'lmaydi deyildi. Ya'ni savolga javob bo'ldi. O'zidan o'zi Mu'tazilaga qarshi yoki Mujassimaga qarshi hech kim indamayaptida Imom Maturidiy chiqib Alloh la makon demeydi ki. Allohning makoni bor, osmonda o'tiribdi dedi. Oyog'ini osiltirib o'tiribdi dedi mujassimalar. Ha, unga keyin aytildi qanaqasiga deyishdi. Allohga makon isbot qilmaydi. Abu Hanifaning gaplarini keltirishdi. Tadrisni qarang. Fiqhul Absatdi. Bir joyda Fiqhul Akbar deb gapirdi bittasi. Fiqhul Akbar emas, to'g'ri. Fiqhul Absatdi bitta nomi Fiqhul Akbar u ham. Lekin Fiqhul Akbar Sani ikkinchi u. Fiqhul Akbar Abu Hanifani eng ishonchli kitoblaridan. Rawi Hammod ibn Abi Hanifa o'g'illaridan. Hammodni Imom Zahabiy siqa degan, ishonchli odam degan. ikkinchisi Fiqhul Absat. Uni kim rivoyat qilgan? Abu Muti'anil Balxi rivoyat qilgan. Abu Muti'anil Balxi haqlarida biroz gap bor. Biroz gap bor. U kishini murji'a degan Imom Zahabiy. Raviylar ichida. Lekin Hanafilarning ichida kuchli odam bu ham. Keyin ta'lim ta'lim bor, vasiyat bor. Abu Hanifaga tegishli kitoblar bular. Shularda aqidadagi urg'ular bor. Fiqhul Akbar eng kuchligi. Fiqhul Absatda men bilmayman Alloh osmondami yerdami degan odam kofir bo'ladi degan gapni aytayapti bir bola. Aytib orada aytayaptiki, mana ko'rdinglarmi? Alloh osmonda emas degan odam kofir bo'ladi deyapti. Bu xulosani Abu Hanifa aytmagan. Allohdan qo'rqish kerak. Bu gapni Abu Hanifa gapirmaganlar. Fiqhul Absatni o'sha matnni yuqorisida agar bir kishi aynalloh deb so'rasa, ayna makonga dalolat qiladi. Qayerda makonga dalolat qiladi. Makon yo'q edi, Alloh bor edi. Qayerda degan gap hali yo'q edi, Alloh bor edi degan gap. U bizi gapimizni aytyapti asli. U joyni kesib tashlab, bu yog'ida o'ziga kerakli jumlani o'qib, odamlar tushunmaydigan jumlani o'qib, undan xulosada o'zini gapini gapirib, mana Abu Hanifa shunaqa degan deyapti. Insof, insof kerak. U gap nimaga dalolat qiladi? Allohni osmondami, yerdami bilmayman degani aqida masalasida men bilmayman, menga kerak emas degan odam kofir bo'ladi, to'ppa to'g'ri. Fiqhul Akbarda ham bor. Va in shakka va in Vakafa shakka tushsa men bilmayapman Allohning qayerdaligini yoki Allohning sifatlari to'g'risida menda shubha bo'lib qoldi desa va vaqf qilsa, men kerak emas menga desa kofir bo'ladi. Nima deyish kerak?
اعتقدنا بما حق عند الله ولا حول ولا قوه الا بالله ahli ilmi topib so'rab olish kerak. Kechiktirib bo'ladigan masala emas bu. O'shanga urg'u beryapti u. Abu Hanifaning bu matnlari shunga urg'u beryapti. Menga qizig'i yo'q desa kofir bo'ladi. Aqidada qizig'i menga yo'q degan gap yo'q. Bilganicha biladi, bilmaganini so'raydi. So'raguncha bo'lgan masofada bu masalada Allohning nazdida nima haq bo'lsa shunga e'tiqod qilaman deydi va borib masalani so'rab oladi. Demak, ana shu ixtiloflarda biz bu suhbatlardan ko'zlangan maqsadim shu. Maydonga haqiqatni qo'yishimiz kerak. Qo'ysak, ya'ni qo'ya olamiz. Bugun inshaalloh robbil alamin o'sha u mutavakkildan keyin mutazilalarni shohi singanga o'xshagan hozir endi mujassimalarni shohi sinib ahli sunnaga imkon berilgan payt. Biroz tashbih siyosiyroq bo'lsa ham aytayapman. Senzura yo'qolgan payt, ahli sunnaga imkon berilgan payt. Hozir zimmamizdagi vazifani qilishimiz kerak. Zimmamizdagini. Hargiz siyosatda aralashtirmasligimiz kerak. Men O'zbekistonda yashaymanmi, Qirg'izistondami, farqi yo'q menga. Dinimizni gapirishimiz kerak. Bizdan din so'ralyapti. Din. Biz o'qiganmiz shuni. O'qidingmi, javob berishimiz kerak. U poshshoni amri vojib kreditni olaveringlar demasligimiz kerak. Bizdan buni hech kim talab ham qilmaydi. Dinni siyosatga bo'yin egdirib berishga hech kim majbur emas. Chunki omonatimiz hammamiz. Qanaqa vaziyatda yashashimizdan qat'iy nazar haqiqatni aytib qolishlik bilan hozir ne'matlanib turibmiz. Agar shukr qilsak, ziyoda qiladi Alloh taolo. Qilsak. Shukr nima edi? Shukr javoliqlar bilan buni o'rtaga qo'yish. Qalbimiz bilan bunga e'tirof qilish, tilimiz bilan buni zikr qilish. O'shanda ziyoda bo'ladi. Agar endi ham jim turiladigan bo'lsa, javobgarlik bo'ladi. O'sha payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu umrlarini oxirida qilgan rivoyat bor. Aytganlarki, o'sha hazrati Umar hodisada ishtirokchi payg'ambar alayhissalom oldilariga borganda, bor jamoaga xabar ber. Kim la ilaha illalloh desa jannatga kiradi dedilar. Menga ishonishmaydi-ku dedi. Muborak kavushlarni yechib berdilar. Bor, buni ko'rsatdi dedilar. Kelayotganda hazrati Umarni ko'rib qoldilar. Shunaqa mana Rasulullohning kavushlari dalil. Shunaqa dedilar deganda ko'kragiga urganlar. Qaytib olib kelib shu gapni aytdingizmi ya Rasululloh deganda aytdim deganlar. Ha, suyanib qoladi-ku odamlar degan. Ha. Bo'lmasa aytmay qo'ya qoldi deganlar. Payg'ambarimiz buni aytmaganlar, lekin Abu Hurayra umrini oxirlarida nima dedilar? Qiyomat kunida bilgan narsasini berkitgan odam, bir ilmdan so'ralsa aytmasa, u mas'uliyatini sezib turib, bilib turib aytmasa, bir ummat jariga ketyapti, ko'rib turib, indamasdan ko'zini yumib tursa, uljima bini jaminnar. Jahannam olovi bilan olov yuganlanadi, Allohdan panoh so'raymiz. Qo'ldan kelganini qilamiz. Natija bizga aloqasi yo'q. Natijadan mas'ul emasmiz, lekin mas'uliyatdan mas'ulmiz. Mas'uliyatdan vazifamizni qilishimiz kerak. Imkon tug'ilgan payt 5 ta odammi, 10 ta odammi qo'limizda hozir bitta bu ya'ni jiddiy ma'noda atrofida muxlisi bor odamlar o'tiribdilar. Buni ilmiy asosni aytib qo'yishimiz kerak. Kimdir yumshoq uslubini qilsin, kimdir chiroyli uslubini qilsin, kimdir yozsin maqolani. Kimdir buni televideniyaga chiqib aytsin. Men juda ko'p joyda ta'kidlayapman ham. Televideniyani ham olishimiz kerak. Bu mavzularda bizga imkoniyat bo'lyapti, ya'ni buni qilishimiz kerak. Televideniyada hozir 70% turk seriallari. Kelin 4ta 5tasi bilan yuraveradi. Nimaga? Kinoda shunaqa. Bitta artist kelsa 20 ta qiz uyalmaydi, xijolat qilmaydi, selfie tushadi halqa bilan. Uni eri bor, uni mahrami bor, u begona erkak. Nima ta'siri shu? Kinodan ta'siri. O'shalarning o'rniga biz qo'limizdan kelgancha axloq jihatini, aqida jihatini, fiqhni, sunnatni, tafsirni hammasini maydonga qo'yishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu ishlarda o'zi madadkor bo'lsin. Mavzuga aloqalar nima savol bor? Nima savol? Uzoqlarimiz savol. Nagaqashgan bolalardan savol kelyapti, men uzoqlar
hadiste de, rivayette de, eğer bir yerde gelecek, rahmet sana o Müslüman demizden sıra gelişim burada. Degenler diyor, hemen bir şirk üzerinde gelmeyiz. Doğa kocam dedi, bir burası tepe getirip doğa kalıyoruz. O yöne, Osman dedi, işe aramaz mı? Degen de soru etti. Hozir shuni aytdik, o'sha ta'vil qilyapti u. Osmonda degan matnlarni hammasini osmonda deb to'xtasa bo'ldi. Biz ham shunaqa deymiz. Lekin qo'limizni osmonga qilamiz-ku, demak osmonda desa ta'vil qilyapti, jihat isbot qilyapti. Allohni jism isbot qilyapti. Bu kufr bu. Nimaga qo'limizni osmonga ko'taramiz degan gapga Imom Navoviyning javoblari bor. Aytganlarki, Ka'baga namoz o'qiganda yuzlanganimiz kabi namozxonlarning qiblasi Ka'ba bo'lgani kabi duo qiluvchilarning qiblasi osmon. Keyin osmon kalimasi arab tilida fissama. Sama kalimasini birinchi balog'atda birinchi ma'nosi asos hisoblanadi. Al aslu fil kalam al haqiqatu. Kalomda birinchi haqiqat ifoda qilinadi. Iza تعذرت الحقيقة يسار إلى المجاز. Agar haqiqatdan to'g'ri ma'no ola olmasangiz, keyin u kalimani majozga ta'vil qilasiz. Bu balog'atdagi arab istilohidagi gap, qoida bu. Samo kalimasining birinchi ma'nosi nima desa, ulug'lik degani. Sumu, ulug'. Alloh fissama degani Alloh ulug' zot degani, ulug'likda degani. Makon ma'nosi emas, makonat ma'nosida. Masalan deylik, bu kişi bizde ustozimiz, bizga nisbatan bu kişinin makoni bor, makonati bor desan, martaba ma'nosi bor. Martaba ma'nosi bor. Alloh subhanahu va taologa samo kalimasini ishlatilayotganda makonat ma'nosi ishlatiladi. Chunki birinchi ma'no shu. Sumuni birinchi ma'nosi shu. Ikkinchi ma'nosi majozan bizdan nisbatan yuqorida bo'lganligi uchun osmonga bu nom bo'lib qolgan. Majozan nom bo'lib qolgan, haqiqatan emas. Nimaga haqiqatan emas? Chunki biz uchun bu tomonda osmon, yerni narigi tomonida u tomonda osmon. U yoqdagi odam Alloh bu yoqda deydimi? Demaydi-ku. Allohga sumu ulug'lik nisbatini bizdan beramiz. Fissama'i ilahun va fil ardi ilah. Bu oyat osmonda ham, yerda ham Alloh ibodatga loyiq degani. Bu yerda iloh kalimasi borki, tashab qoldi bittasi menga. Ha. Wa huwa Allahul ladzi fis samai va fil ard. Bu ham bordi. Alloh kalimasi bilan ham kelgan. Alloh osmonda ham, Alloh yerda ham Alloh. Endi o'sha makon jihatiga aloqador oyatlarni hammasini yig'saysiz, fis samodan ko'ra boshqa oyat ko'p. Wa huwa ma'akum ayna ma kuntum va nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid. Ha? Avval aynama tuvallu fatamma vajhulloh va huwa robi'uhum. Ko'p fissamo haqidagi oyatlarni deyarli barchasi miqyos me'yor sifatida laysa kamislihi shay bilan tushuniladi. Hammasi qolganlari ham shunaqa tushuniladi. Endi mujassimaga aytilardi, hali aytdim yuqorida shuni davomida. Mujassimaga aytilardiki, seni xayolingga jism kelib ketyaptimi? O'sha ma'noni ta'vil qil. Ash'arilar shu tomonga moyil bo'lgan. Masalan, al-istiva kalimasida egalladi ma'nosi loyiqroq deb tushunadi ash'arilar. Mujassima aql ma'nosida iloji yo'q, menga xayolimga shunaqa kelyapti desa, unda istivoni istavlo ma'nosida tushun, loyiqroq shu ma'noda. Lekin bu zonniy gap. O'zlari ham aytadi, ijtihodiy gap bu. Zonniy gap. Qat'iy shunga hamma keladi, buni inkor qilgan dindan chiqadi emas. Mujassimalikdan qutqarish uchun eng sog'lom yo'l salafniki. Nima edi? Tariqati salaf aslan. Biz qanday kelgan bo'lsa shunday isbot qilamiz. O'sha qo'lini ishora qilishi, osmonga merojda chiqdi-ku deyishligi kudan keyin sizga mantiqan ta'vilni ishora qilyapti. O'shaning uchun aytyapmiz biz unga qarshi. Sen makon isbot qilib qo'yibsan. Makon isbot agar fissamoda to'xtasang janjal chiqmas edi. Sen fissamo degandan keyin qo'limizni osmonga qildik-ku shu tomonda, merojga chiqdik-ku osmonda deyapsan. U bilan makon isbot qilyapsan. U joiz emas. Desak, sallallohu makonni qatdan olding deyapti.
Sen fissamada kullu menen kıyanı kattan aldın. Doğru mu? Ha, Hazreti Umar kolunu Osman'ı götürürken. Uluğlikke işare bu. Uluğlikke işare burada hem mesela Allah'ın sıfatı ki layık sıfatı da tasdiqlanadi. İbn-i Taymiye rahimahullah tavhidini üçge taksimleştik meselesi de ilk yapırken adamlardan. İhtiyaç yüzesinden yapırken. Zarurat bu program o kişiye. Çünkü tavhidini üçge taksimle organiş başka mavzu. Tavhidini üçge taksimle biri ikincisiyle alakası yok deyiş başka bid'at bu. Mesela rububiyetini tan algan adam uluhiyetini tan algan bu miydi degen gap. Bunun için kerek bugün kabirlerini ziyareti, tavassul meselesi de İbn-i Taymiye bahslerde şu meseleye bağlanıp bugün. Şu mesele o kişinin kutkargen, goya, o şey davurdu. Mesela Mekke müşriklerine Allah subhanahu wa ta'ala men halaka semavati vel ard dese, ular ne dedi? Le yekulunne Allah dedi. Allah dedi. Demek, demekten bu yağı hulasa bular. Ve bu hulasalar zannî gepler. Katiyyatın da halkı mıydı? Demek dedi ular, Mekke müşrikleri rububiyetini tanı algan idi. Doğru mu bu ya? Mekke müşrikleri rububiyetini tanı almayan. Mekke müşrikleri bu regionunu ciller başkaladı derdi. Mekke müşrikleri bu regionunu başkaladığı ciller deydi. Rububiyetini bular derdi. Biz ne derdi? Butlarımız tarbiyat kıttırat derdi. Ular hamma masalada rububiyatni tan olmagan, rububiyatni tan olgan odam, rububiyatni tan olgan odam. To namoz farz bugunga kadar ham la ilaha illallohni, Muhammad rasulullohni tan olsa bo'ldi musulmon edi u. Ibodat hali masalasi dunyoga kelmagan edi. To'g'rimi? Rububiyatni tan olmagan edi mushriklar. U oyat nima desa, ulamolar aytadiki, u oyat bahs maydonida karşıdaki tarafını mat kılış için verilgen savalı. Aciz kaldırış için verilgen savalı. Etikadını bildiriş için, etikadını biliş için verilgen savalmaz. Butke sığını yaptı müşrik. Müslüman eti yaptı ki demek ki butke sığını yapsa. Çünkü şu benim hudayım. Osmanlıları yerini kim yaratken? Dese but diyor muydu de? Mecbur la yakullanın Allah dedi. Ayet devamını mı? Fe anna yu'fekûn. Kimge sıkıntı yaptı bunlar? Ayette devamı şunu bildirdi. Mat kılıç için verilgen savalını İbn-i Teymiye rahimahullah Allah o kişinin gani gani rahmet kıyam olsun de mat kılıç için verilgen savalını akidesini belgiler için savalı bir kişinin var geldiler. Ve bunge mavzudaki vesile meselesini Peygamber aleyhisselamın hürmetinden degen dualarını, kabir ziyaretlerini inkar kılışı için gerek bugün bu. Zarurat yüzesinden gerek bugün bu. Aslında etmeden İbn-i Taymiye'nin bu yapma bakmayacak. Ya İbn-i Taymiye'ye nisbat verildi. Şu İbn-i Taymiye'nin meneşe işini hata değildi. Alil Qari İbn-i Taymiye rahimahullah'a cüda muhabbetleri kattı. Hanefiler içi de itibarları baran. Lakin bu geplerini tankıt kıladı Hanefiler hem. Fihl-i Akbar'daki bu geplerini. Tavhidini üçge buluş bid'at. Bunge dalilimiz ko'p. Kabir haqida biz akidemizde ne deymiz? Kabirdagi soroq savolni akidemizde ahli sünnenin rukullaridan deymiz. Uni inkor qilsa mutazila bo'ladi. Kabirdagi savollar nima edi? Mar robbuk deydi. Men ilahuk demaydi. Mar robbuk desa, Robbi Alloh desangiz nima bo'ladi? Qutulasiz. Devam etmeydi. Sen rububiyeti tan aldın. Şimdi uluhiyet, asma-i sıfatka cevap ver demeydi. Delil katta delillerden biri. Firavun, ana rabbukumul a'la dedi. Rububiyette dava kıldı. İbrahim aleyhissalatu vesselam Namrut bilen bugün bahsi. O ayetti ki, ana okuyu ve umid dedi. Meni Rabbim öldüredi, tırıltıradı dese Namrut, bana mı öldürüp tırıltıramam dedi. İki de adamı çakırdı, bittesi ki katta miktarda pul verdi, ikincisini öldürdü.
bunga hayot berdim, buni jonini oldim dedi. Deganda meni Robbim nima dedilar? Ya'ti bish-shamsi minal mashriqi fa'ti biha minal maghrib fabuhita allazi kafar. Bu ya'ni buhit uchun edi, ya'ni uni mot qilish uchun berilgan savol. Meni Robbim sharqdan chiqarib g'arbga botiradi quyoshni, sen g'arbdan chiqar chiqadi mot bo'ldi. Xuddi shu tartibda qilingan savol u. O oyat Makka mushriklarining rububiyatiga dalolat qilmaydi. Rububiyatni tan olganligiga. Ular rububiyatni tan olmagandi. Rububiyatni tan olganda edi, o'z-o'zidan uluhiyat tan olgan bo'ladi. Lekin taqsim qilib o'rganishda muammo yo'q. Asmoiy sifatni alohida o'rganamiz, to'g'rimi? Allohni rububiyat sifatini alohida o'rganamiz, uluhiyat sifatini alohida o'rganamiz. Bular lekin Allohning sifatlarini taqsimiga dalolat qilmaydi. Bizni o'rganishimizga dalolat qiladi. Keyin Ibn Taymiy bu gapni gapirganlarida zamonalarida Ibn Taymiyadan chandon olimlar bor edi. Qozilar bor edi, shayxlar bor edi. Ular olib kelishdi Ibn Taymiyani. O'tqizishdi. O'sha qabr ziyoratini inkor qildilar, mana shu gapdan inkor qildilar. Qabrga borsa qabr paras bo'lib qoladi, uluhiyatni ga shirk keltiryapti, Allohni tanigani bilan qabrga sig'inyapti degan. Va bu bilan u kishini o'tkizib aytishdiki, nimaga buni qilyapsiz deydi. Va o'rtada u bosim yo'q, siyosiy bosim yo'q, siyosiy bosim qiladigan iqtidor ham yo'q u paytda. Xalifa yo'q. Misrda mamlukiylar, Turkiya atrofi saljuqiylar, Shomda ayyubiylar, tarqoq hamma yo'q. Mo'g'ul hujum qilyapti, nasroniy hujum qilyapti, ichkarida Ibn Taymiyaga siyosiy bosim yo'q. Ilmiy bahs bor. Qozilarning kuchi bor. Gapiring deyishdi. Bir bahsda Ibn Taymiya rahimahulloh ash'arilarning kitobini boshlariga qo'ydilar, ana al ash'ariyu dedilar. Men ash'ariman dedilar. Buni Ibn Hajar keltirgan-a? Tavbalari to'g'risida keltirgan. Lekin bu gapni gapirib chiqib ketib, yana davom etganlar deganlar. O'sha bahsda u kishini bo'yniga qo'yishdi. Tan olmaganlardagi qamashdi hatto. Mana shu qabr masalasida. O davrdagi ulamolari bunga bahslar raddiyalar qilishdi. Masalani boshqa jihatlariga gap yo'q. Ibn Taymiyani men har doim rahimahulloh deb eslayman va u kishi to'g'rilarida qilgan xizmatlariga nisbatan e'tirof qilishimiz kerak. Nasroniylarga, yahudiylarga qarshi raddiyalar chotki. Shi'alarga, rofizalarni borib tilini chizatganlar, haqiqatda gap yo'q. Lekin ahli sunna Mu'tazilani mujassimiga aytgan gapiga rahmat deydi. Lekin unga ham aytadi-da, sen ham noto'g'ri ketding shu yerda deydi. Xuddi shunga o'xshagan gap. Ibn Taymiya rahimahullohni rahimahulloh deyveramiz. Ular ahli ilm bo'lgan. Davrida qozilar uni muhotob olib gaplashadigan darajadagi obro'li bo'lgan. Bu kim bu deb ketmagan. Tushundingizmi? Gaplashgan u bilan. Keyin davrida bu gap ko'mildi. Tavhidni 2 ga 3 ga bo'lish masalasi ko'mildi, yo'qqa chiqdi. 5 asr o'tgandan keyin bu masala qaytadan ko'tarilgan. 5 asrgacha ko'tarilmagan. Nimaga? Chunki ulamolar buni raddiyasini berib keldi. 5 asrdan keyin Alloh rahmat qilsin, Muhammad ibn Abdul Vahhab Najiddan chiqdilar va Muhammad ibn Saud bilan shartnoma tuzdilar. Muhammad ibn Ismoil as-Saud bilan shartnoma tuzdilar va ideologik jihatdan uni ko'ndirdilar. U qabilani amiri edi. Ularning qo'lida 600-700 ta odam bor edi boshida. 600 ta 700 ta odam bu ideologiya bilan maydonga chiqishdi. Nima deyishdi? Tavhid 3 ga bo'lamiz deyishdi. Nima bo'ldi keyin? Madina ahli, Makka ahli, Turk ahlilari, Turkiya, butun musulmon o'lkalari deyarli hammasi mushrik deb e'lon qilindi. Quburiy deb e'lon qilindi. Va bularga o'sha regionda yurgan Angliya agentlari, o'sha Lawrence'ni tashkilotchilari, Gertrude Bell'lar tashkilotchilari but ideologiyani qo'llab-quvvatlashimiz kerak dedi. Nima uchun? Usmoniy xilofati yo'qotish uchun. Usmoniy xilofatga muqobil hamma narsani qilishgan. Husayn sharifni xalifa qilishgan o'zlarining ichida. Iroq davlatini qurishgan. Va bu ideologiyani qo'llab-quvvatlashgan, orqasidan qablum minan nas bo'lgan, bular dastaklagan. Va bu odamlar bu masalada
siyasi kuvvet bilen çıkıp Osmanlı hilafat ağına gendin ki bu gapni tarqatishgan. Hazır dünyanın qayeri de bu ideologiya tarqayatgan bo'lsa, bularni aqidasini qo'llab kuvvetlash için tarqatishyapti. Endi oxirgi gapimiz yakında bu canlı ifirdem ki tiyapta aytib qo'yish o'rni kelgan uchun aytyapman. Uzr so'rayman. Alauddin Mansur rahimahullohni bir gapini tarqatishyapti. Muhammad ibn Abdülvahhab yaxshi ahli ilim bo'lgan, zamonasida olim odam bo'lgan, shirkka qarshi kurashgan, vahobiy yo'q bizning ichimizda, vahobiylik degan gap dushmanning gapi degan gaplarini. Ha, bu gapni Alauddin Mansur rahimahulloh aytgan, u kishi aytgan paytda shayx hazratlari ham aytgan. O'sha paytda ular haqiqatda ichimizda yo'q edi. İslam ummatini parçalash uchun ularni ideologiyalarini sekin-sekin tiqishtirib, odamlarni parçalash uchun siyosiy urinishlar bor edi. O'shani oldini olishlikni shu suhbat orqali to'xtatishga harakat qilishgan ular. Lekin o'sha ish endi kirib kelgandan keyin Muhammad ibn Abdulvahobni men doim rahimahulloh deyapman. Lekin kitoblarimizda ularni ideologiyani ichimizda tarqataverganidan keyin endi tarixiy haqiqatlarni o'zlari ham aytishdi, hazrat ham aytdilar. Tiriklik paytlari. Mazhabni inkor qilganlar, o'sha salafiylikka moyil bo'lganlar jinni dedilar. Alauddin Mansur o'zlari. To'g'rimi? Ularga ergashayotgan ikki marta jinni dedilar. U kirib kelgandan keyingi gap boshqa, kirib kelmasdan oldin islom ummatiga hey, oramizda unaqa gap yo'q. U odamlar hozir Makkaga borsak orqasida ibodat qilamiz, namozi namoz. Yaxshi odamlar, olim odamlar. Hurmat bu, aqli ilmi gapi bu. Lekin bu gaplari bilan bugun ichimizda shu gap tarqataylik emas. Endi ular kirib kelgandan keyin ichkarida hamma fasodni qilgandan keyin biz endi Alauddin Mansur rahimahullohni keyingi gaplarini tasdiqlaymiz. Oxirgi umrlarini oxirlarida bulardan shunday bo'lganlarini aytganlar, necha marta gapirganlar. Bu kishi o'shda bor ekan, ular maydonda ko'rina olmadi. Hozir ko'rinishi boshlab qolishdi, bizni kutib qolishdi bu yoqni. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk va akhiru da'wana. Vaqt. Vaqt. Alhamdulillah. Jazakalloh, salomat bo'ling.